Avvalambor, assalomu alaykum. Siz Bek aka TV'dasiz va Bek aka bilan birgalikda biz boshladik. Barchangizga yana bir bor salomlar bilan kirishni boshlaymiz va xayrli kunlarni tilab qolamiz. Iliq va issiq kunlarda kimdir ishda, kimdir dam olishda bo'lsa, hammalariga Ro'za Ramazon oyidagi muborak oyidagi xayrli ishlar hamroh bo'lib qolsin va biz o'z videobloglarimizni, o'z videolarimizni sizlarga taqdim etishdan juda ham xursandmiz. Bizda birinchi videoblog ahamiyat berib qarang, GAI bilan muomala qilayotgan paytda juda ham ehtiyotkor bo'lishdi. Nima desa bo'ladi, tavsiya qilgan bo'lardi sizlarga, chunki bunday holatlar ham uchrab turishi mumkin. To'g'risi bolaga rahmim ko'p ketdi. Undan ko'ra o'lchak ishmagani, u bilan gap talashmagani ma'qulroqmidi, keyin deb o'ylab qoldim. Videoni ko'ring, o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring azizlar. Xo'p, mashina suv holatida. Balonim teshilgan bo'lsa-di, ana sinkin, diskadagi demak 3 km qolib turman gazdiga. 3 km qolib turman. Ana bu Nexta ham qo'l qarang. Ha, bu shart emas u, o'zimiz ham bittasini ko'rib turib. Aka, alam qilib deb qo'ysa. Aka, bu tushirib turibman. Yo'q, odamni alam qilib turmagan. Turibman, tushirib turibman. Men 1 minut tushoq xohlamanmi? Yetdim ana bulon bo'lib turibman. Aytdim mana bulon bo'lib turibman. Bo'lmagan. Yaxshi dedim. Yaxshi, ukaning orqasiga bitta chiroq chiqib qo'y. Ziyonga qilma, ha, uka xabar qil. Aka, telefonim nima qilaman buni? 2 millionlik telefonim. Pulsarni bo'lganmi? Men Ro'zayim, Ro'zayim man olib qo'yman, aka. Nima ukajon? Nima javob turadi telefonimmi? Mana sen olib bo'lgan. Yo'q, yaxshi, buni nima uchun xat turdingiz, komandir? Masalan, pranov kerak sanga? Bo'ldi, baravaring, bizlar nohaq suvga bo'lmas. Mana Ramazon oyida, savobga boy oyda, muborak oyda ko'pchilik yurtdoshlarimiz mana roza tutmoqda. Bir savob ajr hikmatlarini o'zlarida mujassam etib bajarishmoqda. Endi kimdirlar misol, endi imkoniyati bor odam tutyapti, imkoniyati yo'q odamlar bor misol. Qiynalib yoki qo'li yoki bir nuqson bilan tug'ilgan insonlar, bularni to'g'ri tushunishimiz kerak. Ular zotan tutmasa-da, lekin o'sha bir duolarini qilishyapti, yaxshiliklar ulashyapti qo'ldan kelgancha. Bu oyda, bu savob oyida. Lekin ayrim insonlar borki, shunday muborak ulug' oyda ham o'g'irlik qilib yurish. Bu insonlarda inson vijdon degan narsadan asar ham yo'q. Videoni ko'ring, o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring do'stlar. Mana savod tili sumkaga. Rahmat. Azamatda yana ikkita qo'yni olib soladi. Ko'ringlar. Murat roza kunlari mana. Ro'zaning 3-chi kuni. Quvvatlanish ish. Ya mana roza kunlari qop-qotta xotinni qilib yurgan ishlari mana. Ro'zada do'konga kirib o'g'irlik qildi. Ko'ringlar mana. Taniganlar bo'lsa e'tiboringlar mana shu bizni nomer tashab qo'yamiz. Mana so'ngasiga soladi o'zimashimmi? Narxini so'rab hozir yana qarang. Mana. Ko'ringlar. Hozirdan kiyim ham oladi mana. Qop-qotta xotin. Buni ham so'ngiga soldi mana. Mana. Roza. Mana. Ketdilar. Rahmat sizga. Hozirda chet elda bir qaysidir Rossiyada, kimdir Koreyada, kimdir Hindistonda, kimdir esa Amerikada yuribdi ko'pchilik o'g'lonlarimiz, yurtdoshlarimiz. Lekin shunday o'zbek bolalari ham borki, nafaqat u yerga borib pul ham topyapti, balkim o'zbekning shon-shuhratini, O'zbekistonning bayrog'ini, o'zbek degan nomni yuksaklarga ko'tarmoqda. Mana shunday insonlardan biri Akman aka degan inson mana bugun Amerika politsiya, militsiya xodimini qo'l kurashi bo'yicha mag'lub etdi va o'zbek nomini ko'tardi. Shu insonga like bosing azizlar va videoni tomosha qiling. Ayda xodi. For you. It's pretty hot. Ay. Yeah, color something put on there.
So can you take for a video? Yeah, he's gonna do it. Still waiting for the video. Oh, you wanna sit right here? Yeah, sure. You know the how tech technique? No. I wanna show you a little bit. Okay, jump. Here. You see? That's out of my elbow. How you get a far? Uh-huh. Sizlarga quvnoq kayfiyat ulashadigan daqiqalarimiz yaqinlashib keldi azizlar do'stlar. Mana bu boladan haqiqiy geniy Newton chiqadi deb o'ylayman, chunki bu bola matematikani juda ham suqilib ichvoribdi. Albatta videoni ko'ring, kayfiyatingizni ko'taring va like tugmasini bosishni unutmang azizlar. Marhamat, videoni tomosha qiling. Aha, ukamdi. Necha? 2 2 6 3 4 5 7 6 9 7 11 5 5 nechi? 5 5 16. Malades. Zo'r. 5 to, sen prezident bo'lasan. Endi qayerga ketyapsan? Uyga? Ha, 27 15 ko'chchi nechi? 6 bo'ladi. 6 bo'ladi. Topi 6 dan 10 dairi. 9 bo'ladi. 9 dan 20 nayri. 21 bo'ladi. To'ppa to'g'ri, mana deysiz. 5 to'r. Bo'pti, ertaga kelgin, xo'pmi? Xo'p, hay. Ana shunday quvnoq kayfiyatingiz, ana shunday nastroyeniya davomida yana bir sizga ulashadigan narsamiz nimaki? Bu yaxshilikka albatta. Bugun mana o'sha sariq bolaga, ya'ni Nasafiga ham insof beribdi. Albatta, malades senga. Xuddi shunday tarzda davom etgin, hammasini olqishlashda davom etadi. Videoni tomosha qiling, insof bergan ilohim rost bo'lsin ulug' oylarda. He was Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Muhammad mercy upon mankind. He was Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Muhammad mercy upon mankind, teacher of all mankind. Aba al-Qasim ya habibi ya Muhammad, ya shafi'i ya Muhammad, hayru khalqillahi Muhammad. Hozirda yurtdoshlarimiz orasida, ayniqsa yoshlar orasida biz kattalarni, bizlarni, nafaqat bizlarni, balki san'atkorlarni ham hayron qoldiradigan yoshlar tobora kuchayib bormoqda. Ko'proq va yanada ko'proq chiqib bormoqda. Albatta biz bundan xursandmiz va xuddi shunday yana porloq bir yulduzcha, yulduz deb ham atasak bo'ladi, Jahongir Otajonovni lol qoldirdi. Videoni ko'ring, bu bolaga o'z like-laringizni bosing va albatta izohlaringizni kommentariyada qoldiring do'stlar. Qizlarimiz, iffatli, nomusli qizlarimiz har qachon har bitta davlatda insonlarini, har bitta O'zbekistonda bir qizlari, ularning nomusi, iffati butun dunyoni hozirgacha lol qoldirib kelmoqda. Lekin ayrim mana shunga o'xshagan, mana shunaqa bir nima desa bo'ladi, urug' Ramazon kunida so'kinib bo'lmaydi-ku, bir mana shunga o'xshagan bir tutruqsiz qizlar millatimizni, o'zbek qizlarining nomini, o'zbek degan nomni ham sharmanda qilyapti. Ayniqsa ulug' Ramazon kunida ichib olib bunday video ishlash. Azizlar,
videoni ko'ring, o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Ahvolini qara, ahvolim bor, uchotga o'kib qo'yman, o'ke cho'z sizga tegmayman, kelib qilsam bo'ladimi o'zi? Tinchlik bormi? Kecha tug'ilgan kunim edi, bugun nam kunim. Kuni tug'ilgan kunim bo'ladi, bo'ladimi okejon? Man yoki sizni cho'mchakingizdan pul olmaymi? Yo man sizni jalab nimadir qilmaymi, sizga mirshat qilmaymi? Siz nafas olmayapsizmi man ko'rib? Okejon, nima bo'lyapti? Nima yoqmayapti yana? Nima qilish kerak o'zi? Siz kutgan daqiqalar, siz kutgan soniyalar yetib keldi. Bizda ibrat vaqti. Har doim va'da qilganimizdek, sizlarga yana bir ibratomiz hikoyani ulashishga biz tayyormiz azizlar. Bu hikoyani eshiting, o'z xulosangizni chiqaring, kommentariyada o'z fikrlaringizni bemalol bayon eting. Ko'pchilik bu haqda bilsin, fikrlasin va o'z like tugmalaringizni ayamang azizlar. Chunki bu ibratli hikoyalarga qancha like bossak, shuncha kam azizlar. Videoni tomosha qiling. Yuribdi odamlar, nima kelganini bilmaydi. Qayerdan kelganini bilmaydi. Nima uchun yashayotganini bilmaydi. O'lgandan keyin nima bo'lishini bilmaydi. Alloh taolo o'zi yaxshi ko'rgan bandasiga ilm va hikmatni beradi. Alloh o'zi yaxshi ko'rgan bandaga ilm va hikmatni beradi. Ammo yaxshi ko'rmagan bandalariga faqat moli davlat yoki mulki saltanatni beradi. Agar Alloh unga ilm hikmat bermasa, o'zini tanitmasdan turib moli dunyo mulk berib qo'yadigan bo'lsa, bu inson moli mulkini, saltanatini, boyligini quliga aylanadi. Endi inson ilm hikmat egasi bo'lib, Allohni tanib turib moli dunyoga ega bo'lgan bo'lsa, bu xayr ustiga xayr, yaxshilik ustiga yaxshilik. Chunki qaranglar, Alloh taolo o'zi yaxshi ko'rmagan bandaga faqat pul beradi dedik. O'zini tanitmaydi. Ish faoliyatimizni boshlaganimizga uncha ko'p bo'lmadi, lekin shu asnosida ham boshlagan paytlarimizda bizni kamchiliklarimizni aytgan, bizni xatolarimizni aytgan va shu asnosida yana bizni qo'llab-quvvatlagan insonlarga o'z kattakon-kattakon rahmatlarimizni bildirib qolaman, xususan o'zim nomimdan, jamoamiz nomidan ham bildirib qolamiz. Azizlar, bizni tomosha qilishda, qo'llab-quvvatlashda davom eting. Agarda kanalimizga birinchi marotaba kirib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, like tugmasini bosing, obuna bo'lishni bosing va obuna bo'lishni oldidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, har gal yangi videolar qo'yganimizda sizga ogohlantirib turadi. Ya'ni BKKdan yangi video chiqdi degan ma'nosida. Azizlar, agarda sizda qandaydir takliflar yoki biz tomonidan bo'layotgan xato va kamchiliklar bo'lsa, albatta izohlaringizni kommentariyada qoldiring, biz bularni albatta to'g'irlaymiz. Biz faqatgina sizlar uchun ishlaymiz. Biz faqatgina sizlar uchun harakat qilamiz. Zotan shu harakatlarimizni faqatgina like tugmasini bosib, obuna bo'lishni bosib, do'stlaringizga ulashib baholagan bo'lasiz. Bek aka TV'da bo'ling, Bek aka bilan hammasiga guvoh bo'lamiz azizlar. Sog' va salomat bo'ling.